Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. 15 iyun kuni Belgiya parlamenti Xitoy hukumatining Uyg'urlar qaratayotgan zulmini insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitdi va Uyg'urlarning navbatda irqiy qirg'inchilik xavfiga duch kelayotganligini e'lon qildi. Belgiya parlamentida mazkur taklif loyihasini ovoz qo'ygan. Jumladan o'tgan yili fevral oyida Uyg'urlar qaratilgan irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilish harakatini qo'zg'agan Belgiya Yeshillar partiyasi parlament a'zosi Samuel Kogolati bu vaqt e'lon qilgan yozma bayonotida Belgiya Uyg'urlar uchirgan insoniyatga qarshi jinoyatni va Uyg'urlar qaratilgan irqiy qirg'inchilik xavfini e'tirof qildi. Bu texi bir necha ilgari tasavvur qilish qiyin bo'lgan bir tarixiy payt bo'lib hisoblanganligini, qilgan safarbarlik harakatlarining natijaga erishganligini, Belgiya parlamenti dunyoga ogohlantirish belgisi chiqarib, Sharq Turkistondagi Uyg'urlar va boshqa turk millatlar to'pi insoniyatga qarshi eng qabih jinoyatlarning qurboni bo'lib, irqiy qirg'inchilik xavfiga duch kelganligini, hamda harakat qilmaslikka hech qanday bahona qolmaganligini bildirgan. Belgiya parlamentining Uyg'urlar uchrayotgan zulmga qarab chiqish harakatlari izchil holda Xitoyning har xil omillar bilan qarshilik qilishiga uchrab kelgan. Xitoy hukumati bu yil mart oyida Belgiya parlamenti a'zosi Samuel Kogolati va uning oila a'zolariga jazo tadbiri e'lon qilgan. Belgiya parlamentida 4-may kuni o'tkazish e'lon qilingan Uyg'urlar to'g'risida guvohlik berish yig'ini tor hujumiga uchrab kechiktirilgan. Ayni chog'da bu hujumning Xitoy tarafidan qilinganligi faraz qilingan. Mazkur guvohlik anglash yig'inida lager shohidi Qalbinur Sadiq guvohlik bergan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur qaror loyihasi Belgiya parlamentida nihoyat oz sondagi Belgiya Kommunist partiya a'zolari bilan tashlamagan hisob qilmaganda to'liq qo'llash bilan ovozdan o'tgan. Samuel Kogolati Xitoy masalasi bo'yicha parlamentlararo hamkorlik guruhida qilgan so'zida Belgiya hukumatiga Uyg'urlar qaratilgan vahshiyliklar davom qilayotgan bir paytda Belgiya hukumatining rasmiy holda Xitoy bilan ikki taraf o'tkazib berish shartnomasini bekor qilishga va Xitoyning mablag' solish kelishimini rad qilishga chaqirib, Uyg'urlar tutib turilayotgan jazo lagerlari ochiq turgan muddatgacha Xitoy bilan yana normal munosabatni davomlashtirishga bo'lmaydiganligini, Belgiyaning dunyoga kishilik huquqning hamma joyda, hamma odam uchun o'xshash qo'g'dilish kerakligi to'g'risida aniq signal avatadiganligini ta'kidlagan. Belgiya Uyg'urlarga qaratilayotgan insoniyatga qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilgan 7-davlat bo'lib, bundan ilgari Amerika, Kanada, Gollandiya, Angliya, Litvaniya va Chex Jumhuriyatlari o'z maydonini jakarlagan. Birleşken Devletler Teşkilatı kishilik huquq mutaxassislari 14-iyun bayonot e'lon qilib, Xitoyda Uyg'urlarni o'z ichiga olgan tutqundagi oz sonli millatlar va diniy guruhlarning majburiy ishga a'zo ko'chirish nishoniga aylanganligiga doir xabarlardan qattiq cho'chiganligini, o'zlarining bu jihatdagi ishonchli uchurlarga erishganligini jakarlagan. Bayonotda aytilishicha, ular Xitoydagi boshqa mahbuslarga bunday talab qo'yilmasa-mu, biroq etnik, til yoki diniy millat tutqunlarining majburiy holda qini tekshirilganligi, ultravozlik asbob va rentgenlik asboblar bilan ishga a'zolarining tekshirilib, erishgan uchurlarning Xitoydagi ishga a'zo taqsim qilinadigan jonliq ishga a'zo sonliq ombiriga kirgizilganligiga oid ishonchli uchurlarni topshirib olgan. Uyg'urlarning Xitoydagi ishga a'zo savdosining qurboniga aylanishi 1990-yillardan boshlaridan tartiblab boshlanganligi qayd qilinsa-mu, biroq uning 2017-yildagi cho'ng tutqundan boshlab ko'lamining texmi kengayganligi, texmi sistemalashganligi, kasblashganligi va texmi to'rlashganligi ilgari surilib kelgan. Bu masalani angliyalik advokat London Uyg'ur sud kollegiyasining advokati Hamid Sabi Birleşken Devletler Teşkilatı kishilik huquq kengashining 2020-yili chaqirilgan bir qatimliq yig'inida o'tirib qo'ygan. Hamid Sabining bildirishicha, Xitoy 2015-yili mahbuslarning ishga a'zosini ko'chirishni to'xtatganligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, biroq dalillar uning izchil majburiy ishga a'zo ko'chirish bilan shug'ullanib kelganligini, erishgan dalillar Xitoyning jonliq ishga a'zolarni izchil ishga a'zo e'lon qiluvchilarning ma'qulliqsiz ishlatayotganligini aniq ko'rsatganligini, ularning qilayotgani majburiy ishga a'zo ko'chirish atkazchilik ekanligini, bu qo'rqinchli jinoyatni Xitoy hukumati sodir qilayotgan bo'lib, uningdan Xitoy sahiyya muassasalari foydaga erishayotganligini, o'zining burun ko'p qatim aytganidek bu qo'rqinchli va yirginishli jinoyat Xitoy hukumati tomonidan sodir qilinayotganligi, afsuslanarli yerining Xitoy sahiyya sistemasi gunohsiz insonlarning ishga a'zolarini ishlatayotganligi, ularning nurg'un siyosiy mahbuslarni o'ldirib, ularning a'zolarini ishga a'zo ko'chirgichi chet el sayohatchilariga setib foyda ib kelganligini ta'kidlagan. Mazkur bayonot Birleşken Devletler Teşkilatı'ning odam atkazchiligi, ayollar bolalar huquqi, jismoniy ruhiy salomatlik, oz sonli millatlar, diniy erkinlik, tan jazosi, xohlagancha tutqunga qarshi turish qatorliq ishlarga mas'ul 12 nafar kishilik huquq mutaxassis tomonidan e'lon qilingan bo'lib, bayonotda Xitoydagi majburiy ishga a'zo ko'chirishning farqli joylardagi qo'lga ilinish sababini tushundirmay yoki qo'lga ilish buyrug'i berilmay turib, tutib turiladigan alohida etnik, til yoki diniy sonliqlarni nishon qilganligi ta'kidlangan. Germaniyalik kishilik huquq faoliyatchisi, Tahdid ostidagi xalqlar tashkilotining maslahatchisi Xanu Shadlerning aytishicha, Birleşken Devletler Teşkilatı mutaxassislarining bayonoti Xitoyning Uyg'urlarga nimalarni qilayotganligining yana bir logikalik xulosasi ekan.
Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan bilan Azerbaycan prezidenti İlham Aliyev ikki davlat o'rtasida Shusha bayonnomasini imzoladi. Recep Tayyip Erdoğan oradan 28 yil o'tgandan keyin Armeniyaning ishg'oliyatidan ozod qilingan tog'liq Qarabog'ning Simol shahri Shushada Azerbaycan prezidenti İlham Aliyev tarafidan rasmiy marosim orqali qarshilandi. Shusha vali mahkamasidagi qarshilish marosimidan keyin Aliyev bilan Erdo'g'an ayrim ko'rishib, Erdo'g'an bilan Aliyev ikki davlat o'rtasida Shusha bayonnomasini imzoladi. İmza murosimidan keyin o'tkazilgan qo'shma axborot e'lon qilish yig'inida Shusha bayonnomasi orqali ikki davlat munosabatlarining yangi davrdagi yo'l xaritasini sizib chiqqanliklarini eskartish bilan birga 44 kunlik urushdan keyin tog'liq Qarabog'ning o'z egalarining qo'liga o'tganligini va Armeniyaning ishg'oliyatidan ozod qilinganligini ta'kidlab, Ozarbayjon xalqining Qarabog' zafarini yana bir qatim tabrikladi. Türkiye davlati bo'lish sifati bilan mustaqillik ko'rishidikiga o'xshashlar qayta qurib chiqish faoliyatlarida Ozarbayjonga har jihatdan asosiy qo'shishni davomlashtirganliklarini qayd qilgan Cumhur Reis Recep Tayyip Erdo'g'an tog'liq Qarabog'ning takror burunqi avvat holatiga va o'z kimligiga ega bo'ladiganligini, bir tarafdan vayronchilikning o'rnini to'ldirish xizmati davomlashsa, yana bir tarafdan tog'liq Qarabog' va Ozarbayjon territoriyalarining qayta bunday bir falokatga duch kelmaslik uchun kerakli tadbirlarning yo'li qo'yilganligini aytdi. Strategik oliy hamkorlik kengashi yig'ini oldimizdagi oylarda Turkiyada chaqirilganliklarini aytgan Cumhur Reis Recep Tayyip Erdo'g'an 1 aprel kuni ishga kirishtirilgan kimlik bilan sayohat qilish belgilamasining o'zaro munosabatlarni qulaylashtirib, ikki davlatni bir-biriga texmo yaqinlashtirganligini, Türkiye davlati bo'lish sifati bilan nihoyat uzun tarixga ega Shushada eng qisqa vaqt ichida bosh konsulxona ishini planlayotganligini bildirdi. Azerbaycan prezidenti İlham Aliyev bo'lsa, Shusha bayonnamasining kelgusidagi ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikning kapolat ekanligini eskartib, Qarabog' urushi boshlangan kundan tortib hozirgacha Turkiyaning Azerbayjonni ochiq-oshkor holda qo'llaydiganligini, butkul jahonga jakarlaganligini ta'kidlab, bu urushda Turkiya xalqining hamkorligi va yordamini asla unutmaydiganligini, Türkiye bilan Azerbaycan o'rtasida imzolangan ittifoqdoshlik kelishim loyihasining buningdan 100 yil burun imzolangan Qars kelishimiga asoslanganligini bildirgan. Ana tilni qanday qo'g'daymiz? Har bir Uyg'ur shaxs sifatida Uyg'ur tilini qo'g'dash va taraqqiy qildirishni oldi bilan o'zidan boshlash kerak. Vatan sirtidagi Uyg'urlar cho'qim har kuni Uyg'urcha xabar, maqola va kitob o'qishga oz bo'lsa vaqtini alohida sarf qilish kerak. Shundala har bir Uyg'ur o'z tilining ravon va jonliqligini saqlab qola oladi. Uyg'urlar oilada o'zaro cho'qim sab Uyg'ur so'zlashga ahamiyat berish. Bolalar tushunmay qolamikin deb yot tilni hargizmi aralashtirmaslik kerak. Uyg'ur bolalarning Uyg'ur tilini ravon so'zlay olishi va Uyg'urcha savodining chiqishini ota-ona eng muhim ish qatorida bilib, farzandlarga yordam qilish kerak. Shundala keyingi avlodlarning ravon Uyg'urcha so'zlay olishi va Uyg'urcha o'qib yoza olishiga kapolatlik qilib bo'ladi. Har kasbdagi magistr va doktorlar o'z kasbiga oid burun nashr qilingan kasbiy Uyg'urcha kitoblarni izlab topib o'qish kerak. Har kim o'z sohasida kasbiy bilim qurilmasiga tayanib, qisqa kasbiy maqolalarni yozib turishi va Uyg'ur tilining so'z yasash aloyidaligi bo'yicha Uyg'urchada bo'lmagan yangi kasbiy atalg'ularni ijod qilishga kuch chiqarish kerak. Agar yasalgan so'z Uyg'urchining til qoidasiga va kasbiy ma'nolarga tushib qolsa, Uyg'urlar tarafidan tezla o'zlashida uzoq qolmay Uyg'ur tili lug'at tarkibiga qo'shilishi mumkin. Shundala Uyg'ur tilining ma'rifda va fan texnikada ishlatkali bo'ladigan til ekanligini yodlarga isbotlab, Uyg'ur tilining takror Uyg'ur ma'rifida va Uyg'ur tadqiqotchilarining kasbiy kitoblarida ishlatilganligini qayta ko'rgili bo'ladi. Uyg'urlar orasida Uyg'ur tilining iste'mol doirasi kundan kuniga torayotgan bo'lib, Uyg'ur tili hozir intayin xavf ostida qolmoqda. Vatanimizda Uyg'ur tili Uyg'ur ma'rifidan siqib chiqarildi. 10 yildan beri bu xil vaziyatni vatan ichi va sirtidagi Uyg'urlarga Uyg'ur tilini qo'g'dash va taraqqiy qildirishning naqadar zarurligini, Uyg'urlarni bu ona til yo'lida jon berib qo'g'dashga safarbar va chaqiriq qilib kelmoqda. Xitoy hukumati tomonidan Uyg'ur tilining ifodalash kuchi ojiz bir eg'iz til ekanligi va adabiy yoziq tili bo'lolmaydiganligi ko'rsatilib, keraksiz bir til sifatida muomala qilinmoqda. Muhojiratda ilmiy muhokama yig'inlarida to'nilgan turkologlar Uyg'ur tilining 1000 yildan ortiq vaqt butun turk qavmlarining o'rtaq adabiy tili ekanligini o'ttirib qo'yib, qadimdan Uyg'ur tilida yozilgan nodir asarlarni o'rnak sifatida ko'rsatib, Uyg'ur tilining fasohatlik va ifodalash kuchiga boy til ekanligini isbotlagan. Shundaqla Uyg'urlar qisqa vaqtda o'zining mustaqil davlatini qurish kerak. Shundala Uyg'ur tili ma'rif, fan texnika va davlat organlarida rasmiy ishlatiladi va qaytadan Uyg'urlarning fan ma'rif tili bo'la oladi. Xabarlarimizga ko'ngilliq rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.